Agar san nolda bo'lsang, so'rashadi: "O, kimsan?" Agar qarzda bo'lsang, so'rashadi: "Qattasan?" Agar begona bo'lsang, so'rashadi: "Qatlisan?" Agar pul topib qolsang, so'rashadi: "Qalaysan?" Bu zamonda dunyoqarash odamlarda sal xomroq. Aldanganini tushuntirishdan aldab ketish osonroq. O'zingdagi ishongan jihating bu sabr bo'ladi. Yilning ilk 12 oyi doimo qiyin bo'ladi. Ishlar yaxshi yurmasa, demak ishlar bilan boshqa yurma. Agar sher sukut saqlasa, лучше gapini bo'lma. Maqollar ko'p, qay birisi to'g'ri tushunmaysan ham. Havo bulg'anmaguncha havoni sezmaysan ham. Chekinishga yo'ling bo'lsa, qo'rqmaslik paydo bo'ladi. Insof degan tushuncha ham goh bo'ladi, goh o'ladi. Nima demoqchiman, kimdadir qolib ketmasin dil yara. Buqa qancha katta bo'lmasin, konservaga sig'adi, qara. Tashvishni o'ylab siqilma, u sani o'ylamaydi. Bu dunyoni o'yin qilma, dunyo bugun o'ynamaydi. Kim hayotda yiqilmagan, demak ko'tarilmagan. Kimki ko'tarilmagan, demak u yiqilmagan. Ojizga ko'rsatolmaysan, karaxtga aytib bera olmaysan, ahmoqqa isbotlolmaysan, tentakka tushuntirolmaysan. Qayerda kerakmassan, agar xarob kiyinsang, chiroyli kiyimda ham u yerda bir tiyinsan. Kimgadir yoqmasang, tashvishlanma, muammo emas. Axir yaxshi did sohibi bo'lish hammaga hammas. Hayot shunaqa ekan, goh qarzi bor, goh qarzi yo'q. Mehnat darsi bor, lekin dam olishni darsi yo'q. Kim hayotda va'da berib, va'dasini qilolmas. Bu hayotda asosan so'qovlar balo bo'lmas. Baxtliman deganlarda balki aslida baxt yo'q. Bariga vaqt davo bo'lsa, nega aptekada vaqt yo'q? Nega aptekada vaqt yo'q? Nega aptekada vaqt yo'q? Har bir avtomashinada ikkitadan дворник bor. Nega hech bir дворник da bittadan mashina yo'q? Hayot ancha surbetroq, xohlasang tekshirib ko'r. 1 foizlik kefir olib, zaryadkaga qo'yib ko'r. Fikr ham bir transport, odam har xil bo'ladi. O'z fikri yo'q bo'lsa, birovnikidan foydalanadi. Har eshikni ochadigan faqat ikkita so'z bizdan. Bitta so'zingizga va bitta so'zingizdan. Inson tabiati shu, soxtalik ketidan quvar. San qo'lingni yuvmaysan, qo'llaring bir-birini yuvar. Onalar mehr berar, maktabchi ta'lim berar. Qanchalik inkor qilmagin, tarbiyani ko'cha berar. Aytishadi, hammada baxt bir-birinikidan farqli. Kimda tug'ilgan kuni ko'proq bo'lsa, o'sha baxtli. Bu hayot nadomatli, har bir ish alomatli. Tog'dan baland boylik bo'lsa ham, qimmat salomatlik. Qizlar oldin shahzodasan kutishar, но bilishmaydi. Keyin hayron bo'lib, nega shahzodalar ish qilishmaydi? Qancha inson ko'chada, tirikchilik ilinjida, lekin hamma ham aytmaydi: "Yashashim qiyin juda." Kimlardir nola qilsa, kimlardir bardosh qilar. Hayotda inson ikki xil, faqat sen va boshqalar. Hech qachon aql bilan pul ishlatib bo'lmaydi. Goh puling bo'lmaydi, goh aqling bo'lmaydi. Tajribang oshar yashab o'tganing sari yoshni. Yaxshi qo'shni hech qachon uyda bo'lmaydigan qo'shni. Talpa bilan hatto sherni yiqitsa bo'lar, lekin ma'no boshqa joyda, talpa faqat shakalda bo'lar. Aqlli bo'lish uchun kitob o'qishdir qoya, mard bo'lib yashash uchun faqat xohish kifoya. Faqat xohish kifoya. Uchta so'z, bu ikkita so'z. Toparmiz bahonalar, vaziyat tushuntirish, yo'l yo'lakay topilgan bahona faqat kuldirish. Taqdirdan qocholmas oddiy odam yoki звезда bormi? Taqdirdan qocholmagan hatto o'sha Dezdemona. Taqdir bu bo'm-bo'sh daftar, unga o'zimiz yozamiz. Faqat "Qaytar dunyo" nomli qalam bilan yozamiz. O'ylagin, minimum el qatori bo'lishing kerak hamda kimnidir sevimli yori bo'lishing kerak. Bir o'qituvchi hamma fandan dars bera olmasa-da, bir o'quvchi hamma fanni o'rgana olishi kerak. "Bu hayot kimga kerak?" deb savol bersa yurak, eslab qoling, bu hayot faqat baxti borga kerak. Qayg'u va alam bormi yuragimga preslar? Radius 21 ni gohida bir-bir eslab turamiz, bir-bir eslab, doim xotiramda deb. Qaniydi trend qilolsam "Radius legenda" deb. Hayotda bo'l Xo'ja Nasriddin yoki Aldar Ko'sa. Nima qilasan qora rangda oq deb yozilgan bo'lsa? Oq deb yozilgan bo'lsa, oq deb yozilgan bo'lsa. Kommentda Hindiston bayrog'ini tashlamadimi? Shunchaki bu bayroqni tashlaydigan kontent qilma.